6 sınıf Qadimgi dunyo tarixi. Bugungi mavzuning nomi Qadimgi Misr sivilizatsiyasi. Misr Nilning inomi. U ikki tomondan ham quruqliklar bilan siqib qo'yilgan tor hosildor yerdan iborat. Nil Afrika qit'asining shimoli-sharqiy qismida ilk sivilizatsiyani vujudga keltirgan eng uzun daryo va qadimiy maskandir. Nil daryosining uzunligi 6000 kilometr bo'lib, uning atrofidagi hosildor yerlarni Misrliklar Nilufar guliga qiyoslashadi. Nil daryosi O'rta Yer dengiziga quyilishida yirik kurfaz hosil qiladi. U delta deb ataladi. Misrni Yunonlar delta deb, Misrliklar o'z vatanlarini qora tuproq deb ataganlar. Miloddan avvalgi 4000 yillikda Nil vohasiga turli qabilalar kelib joylashgan. Sironum Nil qirg'og'ida odamlar don yetishtirib, ziroatchilik bilan shug'ullanganlar. Vaqt o'tishi bilan Nil vodiysida quldorlik jamiyati va dastlabki shahar davlatlar qaror topdi. Shaharlar o'rtasidagi o'zaro urushlar natijasida miloddan avvalgi 4000 yillikda ikkita podsholik paydo bo'ldi. Shimoliy va janubiy. Sobiq shahar davlatlar tasarrufidagi hududlar bilan o'z boshqaruviga ega bo'lgan shaharlarga, ya'ni nomlarga aylanadilar. Misrliklar bu shaharlarni sifat, yunonlar esa nom deb ataganlar. Har bir nomlarni nomarxlar mustaqil tarzda boshqara boshlaganlar. Ikki podsholikni yagona davlatga Janubiy Misr hukmdori Menes birlashtiradi. Va dunyo tarixida monarxistik boshqaruvga ega bo'lgan Fravnlar sulolasiga asos soladi. Bu birlashuv miloddan avvalgi 3000 yillikda ro'y beradi. Shu davrdan boshlab to miloddan avvalgi 332 yillarda Makedoniyalik Aleksandr imperiyasi tarkibiga kirgunicha qadimgi Misrni Fravnlarning 30 sulolasi boshqaradi. Birlashgan davlatning yangi poytaxtini Menfis shahri deb e'lon qiladi. Olimlar Misr tarixini 5 davrga bo'lib o'rganadilar. Ilk podsholik, qadimgi podsholik, o'rta podsholik, yangi podsholik va so'nggi podsholik davriga bo'lib o'rganadi. Fravnlarning nishonida Misrning yuqori va quyi qismi timsoli sifatida oq va qizil rangli qo'shaloq toj kiyganlar. Ichki nizolar mamlakat jamligiga putur yetkazgan. O'zaro nizolardan sillasi qurigan davlat Geksos qabilalari tazyiqiga uchradi. Geksoslar Nil deltasi va diyarli quyi Misrni egalladilar. Yangi aravali qo'shin bilan Misrliklar jang olib borib, kelgindi Geksoslarning 100 yillik hukmronligiga chek qo'ydilar. Miloddan avvalgi 1580 yilda Geksoslar Fravn Yaxmos I tomonidan Misrdan quvib chiqarildi. U Misrni birlashtirib, poytaxtni Fiva shahriga ko'chirdi. Yangi podsholik davriga kelib, Misr misli ko'rilmagan darajada qudratga ega bo'ldi. Keyinchalik bosqinchilik yurishlari natijasida Fravn Yaxmos I Janubiy Falastinni egallab, Shimoliy Nubiya imperiyasini qayta tikladi. Janjallardan toliqqan Misr ko'pgina hududlardan ayrildi. Miloddan avvalgi 7 asrning o'rtalarida Fiva shahrini Ossuriya shohi Ashurbanipal bosib oldi. So'ngra miloddan avvalgi 525 yilda Forslar shohi Kambiz II va miloddan avvalgi 332 yilda Misrni Makedoniyalik Iskandarning imperiyasi tarkibiga kirishi qadimgi Misrda Yunon madaniyatining singish davri boshlandi. Hukmronlikning ulug'vorligi qadimgi podsholik davrida barpo etilgan Fravnlar sag'analari ehromlarda o'z aksini topgan. Ehromlar o'zining kattaligi va salobati bilan kishini hayratga soladi. Misr san'ati rivojlanishida ikkita yuksalish davri vujudga kelgan. Qadimgi podsholik ehromlar davri. Tafsilotlarning aks etilishi bo'yicha nafis san'at shakllanib bo'lgan davr. Yangi podsholik Fravnlarning muhtasham ibodatxonalari
paydo bo'lgan davr. Eng katta ihrom Misrning poytaxti Memfisdan. Firavnlar Ufu, Xafra, Menkaura uchun qad ko'taradi. Xeops nomi bilan mashhur bo'lgan Xufu piramidasi eng katta ihrom bo'lib 146 metr balandlikda. Ayrimlari 15 tonnagacha bo'lgan 2 million 300 ming dona tosh bloklardan qurilgan. Maqbara toshlari silliqlanib bir-biriga shunday zich qilib terilgan ediki, hatto Fransuz imperatori Napoleon Bonaparte qilichining tig'i ham sig'magan ekan. Ehromlarni richag, blok, arkon orqali oddiy mehnat qurollari bilan minglab misrliklar va qullar bunyod etganlar. Yirik piramida o'rtacha 20 yil davomida qurilgan. Ehromlarni 20 metrli sahro shohlari nomini olgan sher qiyofasidagi sfinks haykallari qo'riqlagan. Qadimgi Misrning qudratli hukmdorlari sfinks haykali yonida o'zlarini sher va buqa tarzida tasvirlashni baxt deb bilishgan. Ular o'z maqomlariga qudratli buqa nomini qo'yib aytishga harakat qilganlar. Buyuk qurishlar xalqning madorini quritdi. Shuning uchun faravonlar o'z maqbaralarini o'lchamini kichraytirishga majbur bo'lishdi. Keyinchalik yangi podsholik davriga kelib, buyuk piramidalar o'z o'rnini tosh maqbaralarga bo'shatib berdi. Eng mashhur maqbara Firavun Tutanxamonga tegishli bo'lib, Misr tarixini o'rganishda muhim manba bo'lib xizmat qiladi. Misr poytaxti Menfisning o'z xudosi Ptah bo'lib, uning yerdagi ko'rinishi peshonasida va belida oq tamg'asi bo'lgan qora ho'kiz Apis hisoblanadi. Xatxor, go'zallik, musiqa xudosi. Mar, haqiqat, adolat, odil sudlov xudosi. Anubis, marhumlar va qabrlar xudosi. Xapi, Nil ilohi. Tot, donishmand, tabiblik xudosi. Set, zolim va bo'ron xudosi. Osiris, yer saltanati xudosi bo'lib, Misrliklarga dehqonchilikni o'rgatgan iloh hisoblanadi. Qadimgi Misrliklar ko'plab yangiliklar va kashfiyotlar qilganlar. Misrda avvaldan mavjud bo'lgan iroglif yozuvi asosida ko'plab ertak va hikoyalar, matematika va tibbiyot sohasidagi ilk ilmiy matnlar paydo bo'ldi. Misrliklar yozuv ashyosi sifatida papirus barglaridan foydalanib, qilqalam yordamida o'ziga xos kitoblar yaratganlar. Ular murdalarni mumiyolash natijasida odamlarning ichki organlarini yaxshi bilganliklari sababli tibbiyot rivojlangan. Misrliklar ilk taqvimni tuzib, 365 kunni 30 kundan 12 oyga taqsimlab, ortib qolgan 5 kunni bayram kunlari sifatida nishonlagan. Mamlakatda yagona uzunlik o'lchovi pochcha tirsagi joriy etilgan. Bu uzunlik 52.5 santimetrga teng bo'lgan. Misrliklar o'z diniy qarashlari va qadriyatlarini avloddan avlodga o'tib boruvchi amaldagi an'analar sifatida ming yillar davomida saqlab qolgan xalqlardan biri hisoblanadi. Biz sizlar bilan qadimgi Misr tarixi haqida qisqacha ma'lumotga ega bo'ldik. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.